Vatandoshlar, mana nasib bo'lsa, hozir bir nimaga turibmiz Moskvada. Moskvadan qaytyapmiz, mana bilgan tonigan. Mana Orenburgga yaqinlashib keldik. Nasib bo'lsa, 13, 14 mart kunlari mana shu mashina bilan qaytamiz. To'rtta odamimiz bor. Kimda kim ketmoqchi bo'lsa, bemalol telefon raqam aytib o'tamiz: 8 965 212 98 84. O'zbekiston nomerimiz +998 88 048 44 49. Nasib bo'lsa, 13, 14 martga chiqamiz. Mana nasib bo'lsa, Orenburgga yetib keldik. Hozir 2 soat, 3 soatdan keyin Qozog'istonga o'tamiz. Hozir mana mashinani ichki holatini ko'rsatib qo'yamiz. Mana mashinani ichki holati. Hozir qaytyapmiz Moskvada. Mana bitta aka bilan qaytyapmiz, qaytishga odam yo'q. Nasib bo'lsa, Toshkentdan chiqamiz.